Do'stlar, TDM'da aslida uch xil igrok turi mavjud. Flopperlar, Crossfighterlar va Piketerlar. Xullas, hammaga hello o'rtoqlar, Shaxlogis kanalimizga xush kelibsizlar. Demak, men sizlarga bugungi videoligimiz davomida TDM'da va klassik mashlarda qanday qilib to'g'ri pik qilishni o'rgataman. Ya'ni, qanday qilsak personajimizni to'liq abzori dushmanga ko'rinmaydi? Qaysi usuldan foydalansak dushman bizni payqamaydi? Va pik uchun PUBG'ni qanday nastroyka qilish kerak? To'liq o'rgataman. Do'stlar, agarda mana shu videoligimizda bir hafta davomida 5000 ta like yig'sa, men 5 kishiga 325-300 dan sovg'a qilaman. Buning uchun shunchaki mana shu videoligimizga like bosa, sizlar kanalimizga obuna bo'lasizlar va kommentariyada ham o'zingizlarning chiroyli izohingizlar bilan PUBG Mobile adresi raqamingizni yozib qoldirish unutmanglar. Telegram kanalimizga yutib Yusi adminimizga bog'lanish orqali sizlar 376 154 780 atigi 18000 so'mdan xarid qo'lishingizlar mumkin. Albatta hammasi ishonchli va kafolatlangan. Ssilkalarni video opisaniyasi va kommentariyasida yozib qoldiraman. Qani unda biz boshladik. Do'stlar, agarda sizlarga har qanaqa donatorski akkauntlar kerak bo'lsa, o'zimni shaxsiy akkaunt savdo kanalimni tavsiya etaman. Bu yerdan sizlar 100 dollardan 10000 dollargacha bo'lgan har qanaqa donatorski akkauntlarni topib olishingiz mumkin. Eng qulay tarafi, savdo paytida 12 ta viloyat bo'ylab ko'rishib savdo mavjud. Bundan tashqari, mana shu kanal adminiga bog'lanish orqali sizlar o'zingizlarning cho'ntagingizga qulay va hamyonbop tarzda akkaunt topib olishingiz mumkin. Bu kanal ssilkasi video opisaniyasi va kommentariyasida mavjud. Do'stlar, ko'pchilik content makerlar mana bu yerdagi nastroykani mamnaqa, mana bu yerdagini mamnaqa qilish kerak pikat vaqtida deydi. Lekin u nastroykalarning aslida vazifasi qanday? Misol uchun mana bu yerdagi turgan pik nastroykasi. Bunda ikki xil nastroyka bor, enable va disable. Ya'ni sizlarga pikat qiladigan funksiyani chiqarib beradigan enable, disable esa buni yo'qotadigan. Ko'rib o'tishingiz mumkin, agarda sizlar u funksiyani enable ga qo'ysangizlar, xuddi mamnaqa knopkalar sizlarga ham paydo bo'ladi. Demak, ikkinchi nastroyka pik mode. Bunda ko'rib o'tishingiz mumkin, tap, hold va mixed funksiyalari mavjud. Ko'pchilik content makerlar buni hold funksiyasini qilib o'ynanglar deb savet beradi. Aslida hold funksiyasi mana bu ikkita knopkani o'ngga yoki chapga bosib tursak, o'sha bosib turgan paytimizda faqatgina qayriladigan qilib beradi. Va bundan tashqari 3-chi nastroykamizda bor pick open scope. Agarda biz bu nastroykani enable qilib qo'yadigan bo'lsak, pick knopkasini bosgan paytimizda bizga avtomatik prizel ochiladi. To'g'risini aytsam, bu nastroyka umuman keraksiz funksiya va disable funksiyasiga qo'yishlarini maslahat beraman. Va nastroykani xuddi mana shunaqa sozlab olganimizdan keyin TDM'da biz bundan qanday foydalanishimiz kerak? Qo'limizda 4 yoki 5 barmoqda o'ynayotgan paytimizda naklon o'tirib turish, naklon o'tirib turish xuddi mana shunaqa funksiyadan foydalanishimiz kerak. Ya'ni qaraylar o'rtoqlar, protivningimizni kallamizdan chiqarmasdan birinchi urushda qayerdaligini ko'rib olamiz. Keyin biz uchta divizioniyani bittada bajarishimiz kerak. Ya'ni joystikimizni o'ngroqqa suramiz, o'ng tarafga bo'lgan naklonni bosamiz va o'tirib turishni ham bosamiz. Xuddi mana shu divizioniyani ketma-ket va tezlikda bajarishimiz kerak. Va rezultatni ko'rib o'tishingiz mumkin. Do'stlar, chap tarafda naklonda manaman degan igroklar ham qiyin. Ya'ni siz chap tarafga naklon qo'yotgan paytingiz ikkita narsa sizga minuslik qiladi. Ya'ni personajingiz juda ham ko'proq chiqadi va chap tarafga naklon qilishda aynan hamma, pashti hamma qiynaladi. Lekin shunda ham olib qo'yish iloji bor. Aynan chap tarafga naklon qilish uchun kerakli bir fishka mavjud. Ya'ni dushmanni qayerda ekanligini aniq his qilib va undan oldin otishni boshlash kerak. Shu vaziyatda ham sizlarga chap tarafga pik qilishni umuman tavsiya etmayman. Do'stlar, bundan tashqari yana bir PUBG'ni biz bilishimiz kerak bo'lgan nastroykasi bor va ko'pchilik buni enable ga qo'yinglar deb savet beradi. Agarda biz bu nastroykani enable ga qo'yib o'ynaydigan bo'lsak, mana bu naklonni bosgan paytimizda ekranni любой tarafga buraylaymiz, ya'ni komfort. Ya'ni bu funksiya orqali ekranni boshqa tarafini bosib turib o'sha dushman kelayotgan tarafga aynan burishimiz shart emas. Naklonni bosib ham bu narsani qila olamiz. Ya'ni bu funksiyadan mana bunday holatlarda biz foydalanishimiz mumkin. Do'stlar, bizlar naklonni yaxshiroq o'rganishimiz uchun kerak bo'ladigan ikki xil trenirovka turi mavjud va bu mashqlarni har kuni 15 minut takrorlab tursanglar TDM vaqtida qiynalmaysizlar. Demak, birinchi mashq. Bu mashqimiz ancha osonroq, faqatgina joystikni o'ngga bosamiz va naklon qilib otamiz.
Bu mashqimiz sal osonroq variant edi. Lekin sizlarga buni ham har kuni mashq qilib turishingizni maslahat beraman. Demak, ikkinchi mashq. İkinci maşkımıza ham birinci maşka anca münce uxşaş, lekin ikinci maşkta bize oturup durup naklonunu bozup jostikini unge suruşumuzda kereye boladı. Dostlar, şu bilan birgelikte videoligimize ham uzun koyasıge yetti. Albatta meni anchadan beri kuzatıp kiliyotken ve kanalımızdan kullab kuatlab kiliyotken barca barca ingizge kette rahmat. Şu videodan ham bir dona like ilana ayam isle dige umiddemem ve kanalımızdaki obunu bulasla dige umiddemem. Son uçun en kımmatli narsa bu va. Videoligim bana şu 6 minut vaxt ilana ajatıp kuruşka arzirliği buldu. Dediğim umiddaman. Barchangizga kattakon rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.